Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaykum, hörmətli televizor görüşlər. Yeni bir qatımlıq həftəlik İstiqlal xəbərləri proqramımızda görüşünlərini qızğın qarşı alırıq. Mən Abdullah Yalqun. Xitay işğalçıları Xitay köçmənlərinin Şərqi Türkistanğa kelişigə mədət verməkdə. Fransiya Axbarat Agentliğinin 5-ci ayının 8-ci günü xəbər qilishçə, Xitay itibar beriş siyasetini yolu qoyuş arqalıq Xitaylarının Şərqi Türkistanğa köçüb kelişigə mədət verməkdə. Mazkur agentlikning xabar qilishicha, Xitoylarning Sharqiy Turkistonga ko'chib kelishiga e'tibor berish tadbirlari aholilarning ma'arif, davolash sug'urtasi, ijtimoiy kafolat qatorliq jihatlarda e'tiborli nupus siyosatidan bahramand bo'lishi qatorliqlarni o'z ichiga oladi ekan. Uningdan boshqa ko'chmanlar agar Sharqiy Turkistonning janubiy rayonlarida nupusga ilinsa, o'qish tarixi va qobiliyati jihatda hech qanday talab qo'yilmaydi ekan. Xitoyning bu ko'chmanlar siyosati Sharqiy Turkistondagi Xitoylarning nisbatini 1949-yildagi 6%dan 2011-yildagi 38%ga yetkazgan. Lekin Sharqiy Turkistondagi nupus nisbatiga doir sonliq ma'lumotlar ishonchsiz bo'lib, Xitoy Kompartiyasining statistikasiga asoslanganda Sharqiy Turkistondagi Xitoylarning nupus nisbati 42%dan oshadi ekan. Xitoy ko'chmanlarining Sharqiy Turkistonga ko'chib kelishiga yordam berish uchun Xitoy o'tgan asrning 50-yillardan boshlab Sharqiy Turkistonda ishlab chiqarish qurilish bintuanini qurib chiqib, maxsus ko'chman Xitoylarni yerlashtirgan. Uningdan boshqa bu oqqon Xitoylarga xizmat berilgan, hatto haqsiz o'ltiraq uy, yer taqsim qilib berilgan. Bu xil siyosatlar oldi bilan Sharqiy Turkistonda Uyg'urlar va Xitoylar orasidagi iqtisodiy tangponsizlikni keltirib chiqargan. Sharqiy Turkistonning asosliq hukumat o'rinlari va shaharlarda Xitoy xizmatchilarining soni mutlaq ustunlikni egallagandan boshqa, eng chet nahiyalardagi bilet setish o'rinlarigacha banka qatorliq ommaviy mulozimat o'rinlaridami Xitoy ko'chmanlar asos qilingancha Uyg'urlarga, bo'libmi Xitoycha bilmaydigan yashanganlarga va dehqon chorvachilarga zo'r qiyinchilik olib kelmoqda. Lop bozorida yuz bergan hujumda 7 kishi o'ldi. Xotanning Lop nahiya bozorida 2 qatimli hujum voqeasi yuz berib, voqeada 7 kishi o'ldi, 4 kishi yaralandi. Xitoy saqchilari bombdiliq o'zini qo'shib portlatish xarakterli hujumga uchragan. Hujumning dastlabkisini bir nafar, ikkinchi qatimliqni 2 nafar fidoyi keltirib chiqargan. Hujumda bu 3 nafar fidoyi bilan birlikda 4 nafar saqchi o'lgan va 4 nafar saqchi yaralangan. Ma'lum bo'lishicha, voqeadan keyin Xitoy qurolli kuchlari birinchi darajalik urush tayyorlik holatiga o'tgan. Navbatda Xotanning Lop nahiyasida voqeaga chetishlik gumondorlarni tutish va tekshirish to'lqini davom qilmoqda. Ammo Xitoy bu voqeani 3 kundan buyon axborot dunyosidan sir tutmoqda. Xitoy 9 nafar Uyg'ur yoshga tutish buyrug'i chiqargan. Xitoy ichki Mo'ng'ulda 9 nafar Uyg'urga tutish buyrug'i chiqargan va ulardan 3 nafarini tutqun qilgan. Yerlik doiralarning bildirishicha, Xitoy ichki Mo'ng'ulda chegaradan qonunsiz chiqishni planlagan degan gumon bilan oz deganda 3 Uyg'urni qo'lga olgan. Ichki Mo'ng'ulning Bayonxor shahri Uyrat aymiqi Xayliyuto bozori bu hafta harbiy holatga kirgan bo'lib, ko'cha-ko'ylar qurolliq saqchi va askarlar bilan to'lgan. U yerga 9 nafar Uyg'ur yoshga tutish buyruq chiqarganlik uqtirishi chaplangan. Egallanishicha, eng oz deganda 3 nafari Xitoy qo'liga tushib qolgan. Bu bozor Mong'oliya chegarasiga aran 133 kilometr keladi ekan. Chet eldagi Uyg'ur tashkilotlari Xitoyni asabiylarcha qo'liq olish harakatining yangi qanliq voqealarni keltirib chiqarganligi to'g'riliq ogohlantirgan. 4-oyning 5-kunidan boshlab nurg'unlagan tutish buyruqi uqtirishi chaplangan bo'lib, bu uqtirishlarga tutish buyruqi chiqarilgan Uyg'urlarning rasmiy va kimlik nomerlari chaplangan. Egallanishicha, bu 9 nafar Uyg'urning 2 nafari allburun Xitoy qo'liga tushib qolgan bo'lib, 7 nafarining Uyrat tavallikida ekanligi bildirilgan. Yerlik doiralar aholilarga gumonli kishilarni ko'rganda darhol ma'lum qilish to'g'riliq uqtirish chiqargan. Bu 9 nafar Uyg'ur Abliz Obul, Ali Turdi, Abdulaziz Qurban, Yusuf G'o'ja Abdulla, Yasin Mattursun, Obul Qosim Mahmad, Abliz Matqasim, Adil To'xti va Olim Matqasimdan iborat bo'lib, hammasi 90-yillar atrofida tug'ilgan yoshlar ekan. Xitoyning yaqinqi yillardan buyon Sharqiy Turkistondagi bostirish siyosatini kuchaytirishi bir qism Uyg'urlarning hayoti bexatarligi va diniy erkinligi uchun chet ellarga hijrat qilib ketishga majbur qilmoqda. Bo'libmi o'tgan yil 5-oyda Xitoy alohida zarb berish harakati nomida bostirishni chekidan oshirib,
Uyg'ur musulmonlarining yashash yo'lini borgan sari taraytmoqda. Xitoy ichki zulmni kuchaytirib qolmasdan yana chet ellarga chiqib ketgan Uyg'urlarga terrorlik, bo'lgunchilik qalpoqlarini kiydirib, ularni qaytarib kelib, turmaga qamash, o'lim jazosi berishdek jinoyatlarni davomlashtirmoqda. Xitoy Uyg'urlarning pasportini yig'ib olmoqda. Xitoy G'uljida pasporti bor aholilarning pasportini belgilangan vaqt ichida tavallik saqchixonaga topshirish kerakligini, topshirmaganlarning pasportini amaldan qoldirganlik to'g'risida uqtirish tushirgan. İl oblastlik siyasi qonun ishxonasi, G'ulj shaharlik siyasi qonun ishxonasining aholilarning pasportini tavallik saqchixonaning saqlashiga topshirib berishi uqtirishi. İli təvəsidəki barlıq ahalilar 2015 yılı 5 ayının 15 gündən burun pasportunu tavallik saqchixonaga topshirib berishi kerakligi, belgilangan vaqt ichida topshirmaganlarning pasporti JX organlarining aloqador belgilamasi bo'yicha amaldan qoldirilganligi bildirilgan. Pasportni yig'ib saqlab berish degani faqat Xitoyning bahonasi bo'lib, bundan burun Uyg'urlarning pasportini yig'ilib bekor qilayotgan ahvollar ko'p ko'rilgan. İşğalçı Xitoy Uyg'urlarni sirtqi dunyodan xabarsiz nadan holda qoldirish uchun Uyg'urlarning chet ellar bilan bo'lgan berish kelish va aloqasiga, sayohat erkinligiga qattiq cheklovlarni qo'yib kelgan bo'lib, pasport bejirish intayin oz sondagi kishilarga nurg'un rasmiyatlardan o'tish, hatto orqa-orqadan Xitoy amaldorlariga zo'r miqdorda pora berish orqali qo'lga keltiradigan bir ish. Xitoyning odatdagi saqchilarimi Uyg'urlarning pasportlarini tortib olib bekor qilib o'taydi. Xitoyning pasportni saqlab bermiz degani faqat yolg'on bahona bo'lib, bundan burun Xitoy chet elda o'ltiraqlish izni bo'lganlarning, chet elda Xitoyning rasmiyatlaridan o'tib turib o'qiyotganlarning, hatto chet elda nupusi borlarning pasportlarini yig'ib olgan ahvollar ko'rilgan. Uyg'urlar Xitoyning tunishtirishsiz doktorxonaga kira olmaydi. Xitoy saqal qo'ygan musulmon erlarni va hijoblangan ayollarni ommaviy qatnash vositalariga chiqarmaslik, doktorxona, maktab qatorliq o'rinlarga kirgizmaslikka o'xshash inson aqli qabul qila olmaydigan bir qator cheklamalarni shiddatli holda teximba kuchaytmoqda. Qusunaylik Yulduzbog' bozor Chilankentda 6-mahal aholisi Samat Abay tasodifiy hodisada yaralangan, hozir kasallik ahvoli og'ir, mazkur kishining qonunga xilof jinoyat sodir qilgan xotirasi yo'q, oila tavalliklarining qonunga xilof harakatlari yo'q, tavallikida nuqtaliq nupus yo'q, alohida isbot berildi deyilgan. Bu isbotga 90 oylik JX idorasi, Yulduzbog' bozorlik saqchixona va Chilankentda saqchi ishxonasining tamg'isi basilgan. Sharqi Turkistonda tuyuqsiz hodisada og'ir yaralangan bir Uyg'ur musulmonning Xitoyning ruxsatsiz doktorxonaga kirib davolanish erkinligi qolmagan. Xitoy atalmış nuqtaliq oila, diniy asabiy oila, siyosiy jinoyatchilarning oilasi deb qalpoq kiygizib qo'ygan oilalarning ahvolining qanday ekanligini tasavvur qilish tez emas. Bundaq ahvolda Xitoy har xil tuhmat bahonalar bilan tutqun qilib turmalarga qamagan necha minglagan qarindoshlarimizning ahvolidan ig'iz ochish mumkin emas. Xitoyning Uyg'urlardan bu darajada ehtiyot qilib normal inson qatorida ko'rmay, bundaq bema'ni cheklimlarni yo'l qo'yishi Xitoyning Sharqi Turkistondagi tajovuzchilik jinoyatlarining yana bir isboti. Xitoy saqchilari Uyg'urlar bilan mashrab o'tkazgan. Tangritog' to'rining xabar qilishicha, Yupurg'u nahiya yakshanba bozor yeziliq saqchixona 12 may atalmış asabiylikni tugutib, saqchi bilan xalq qalb almashtirish temasida mashrab faoliyati o'tkazgan. Faoliyatga Xitoy saqchilari va kadrlardan boshqa ayol qariyash bo'lib, nurg'un Uyg'ur musulmon qatnashtirilgan. Xitoy saqchilari saqchining asli vazifasi bo'lgan ommaning hayoti va mol-mulk bexatarlikni qo'g'dash vazifasini ijro qilmasdan aksicha Uyg'ur musulmonlarining uylariga xalqancha bostirib kirib, aqtirish elib berish, sababsiz qo'lga olish, qiyin qistoqqa ilish, ta'dis selish qatorliq jinoyatlarni sodir qilib, sansizlagan Uyg'ur musulmonlarining ko'zlaridan qon yosh oqqizayotgan bir vaziyatda Xitoyning saqchilari bilan Uyg'ur ommasini bir yerga to'plab mashrab o'tkazishi uchiga chiqqan aldamchilik va nomussizlikdir. Xitoy saqchilari Xitoyning Sharqi Turkistonda bostirish elib berishdagi eng aktiv va roli eng cho'ng qo'lchimoqchilari bo'lib, Xitoy har bir yezi bozorigacha ta'sis qilgan saqchilardan rozi bo'lmay yaqinqi yillardan buyon yordamchi saqchi, yollanma saqchi, xalq askari degandek nomlarda nurg'un kishilarga saqchi formasi kiygizdi. Bu atalmış saqchilarning asosli xizmati Xitoyning Uyg'urlar ustidan elib berayotgan bostirishiga moslashish bo'lib, har bir kent, har bir mahallalargacha singib kirib, Uyg'ur musulmonlarga erkin nafas olgudek imkon bermadi.
Xitoy saqchilari Uyg'urlarga nisbatan bexatarlik va amonlikning simvoli emas, aksincha qo'llari musulmonlarning qoni bilan bo'yalgan, qon hidi kelib turadigan, ko'rgan kishiga qo'rqinch va tahdid olib keladigan bir to'p g'aljirlardir. Bundaq ahvolda qandaqmi Xitoy da'vo qilayotgan saqchi xalq qalb almashtirishi mavjud bo'la oladi. Sharq Turkiston uchun yurish faoliyati o'tkazildi. 2015 yil 5 ayning 10 kuni Turkiyadagi Köklü Değişim Cemiyeti, ya'ni Yıldızdan o'zgartish jamiyatining uyushtirishi bilan islom dushmani Zalim Karimov va qonxo'r Rossiya bilan Xitoyga qarshi Turkistonni egisiz tashlab qo'ymaymiz degan temada faoliyat o'tkazildi. Musulmonlarga zulm qilayotgan kafir Xitoy, Rossiya va islom dushmani Karimov shunaqla boshqa diktator rejimlarning zulmini dunyoga aslatish, islom dunyosiga sukut qilayotgan hokimiyatlarga chaqiriq qilish va musulmon qarindoshlarga ega chiqish maqsadida uyushtirilgan bu yurish va tinchlik bayonoti muvaffaqiyatli olib berildi. Bu faoliyatga Sharqi Turkiston Ma'arif va hamkorlik jamiyatining raisi Hidoyatullo O'g'izxon, Uyg'ur xabar agentligi va tadqiqot markazining boshlig'i Hamid Gökturk taklif bilan qatnashdi va Xitoy zulm ostidagi Sharqi Turkiston haqida so'z qildi. Bu faoliyatga Istanbulda yashayotgan ko'p sonda Uyg'urlarmi qatnashdi. Uningdan boshqa yana Yangi Aqid gazetining yozuvchisi Ahmad Varal, Istanbul Tushuncha institutining boshlig'i Mustafa Shotiro'g'li, O'zbeklar Ittifoqi bosh sekretari Alibay Yo'lyoqshi va ilohiyatchi Time Turk yozuvchisi Abdurahmon Shan qatorliqlar qatnashdi va faoliyatga madad berib so'z qildi. Tinchlik bayonotida so'z qilgan Hizb ut-Tahrir media byurosining boshlig'i Mahmad Qor, bugun biz egichaqsiz Turkistonga sahib bo'lish uchun bu yerdamiz. Turkistonlik qarindoshlarimizning dardiga darmon bo'lganligimizni va ular bilan bir tan ekanligimizni ko'rsatish uchun bu yerdamiz dedi. Xitoy, Rossiya va boshqa zolim diktator hokimiyatlarga qarata zolim diktator hokimiyatlar qilmishlaridan pat orada hisob so'raladi. U Turkiya hukumatiga xitob qilib, Falastindan O'zbekistongacha, Suriyadan Sharq Turkistongacha sizlarning islomiy yordaminglar uchun nola faryod qilmoqda. Sizlar ularning umidi va qarindoshi emasmi yoki bu zulmlardan xavringlar yo'qmi? Alloh va Rasul uchun, Muhammad alayhisalom sallallohu alayhi vasallamning ummati uchun ulardan voz kechmanglar, ularning yolg'iz tashlab qo'ymanglar, ularning qonlarini savdo manfaatinglarga tegishmanglar. Turkistonlik qarindoshlarimizni zolimlarning qo'llariga tashlab qo'ymanglar dedi. Fatih Jamidan Sarachxona maydonigacha qilingan yurish faoliyati jarayonida faoliyatga qatnashuvchilar Allohu akbar deb takbir to'lashdi. Karimovga Allohning la'nati bo'lsin, Turkistonlik qon yig'lamoqda, igichiq ay musulmon, ishg'olchi Xitoy Sharqi Turkistondan yo'qol, terrorchi qizil Xitoy diktator yo'qoladi degan o'xshash shuarlarni to'ladi va Xitoycha, Ruscha, O'zbekcha, Uyg'urcha, Arabcha, Turkmancha va turkcha qatorliq yoziqlar yozilgan plakatlarni ko'tarib mangdi.
Küçüyüvatkan Xitay nemi qila alaydı degan temada strategiya yig'ini o'tkazildi. Sharq Turkiston Ma'rif va hamkorlik jamiyatining o'rinlashtirishi bilan Küçüyüvatkan Xitay nemi qila alaydı temasidagi leksiyaning ikkinchi qismi İstanbuldagi jamiyatning sho'basida o'tkazildi. Yig'inda Sharq Turkistonning strategik o'rni Xitoy uchun qanchalik muhim bo'lsa, uning Xitoyga qarshi turishdimi shunchalik muhim ekanligi ko'rsatildi. Doktor Erkin Akram Sharq Turkiston va Uyg'urlar Xitoyga qarshi turishda muhim rol o'ynaydi dedi. Yig'inda Turkiya Hacettepe Universitetining o'qituvchisi doktor Erkin Akram Xitoy iqtisodiy jihatda ma'lum taraqqiyotlarga erishgan bo'lsa-mu, lekin uning xavfsizlik va harbiy texnika jihatda Amerikadan tuvan turdiganligini eskartib o'tdi. Bu yig'inga İstanbulda yashayotgan Uyg'ur yoshlardan ko'p sonda kishi qatnashdi. Leksiya oldi bilan Xitoyning kuchayotganligi, Xitoyga munosabatlik sonliq ma'lumotlar bilan tanishtirilib o'tdi. Ondan obrazliq resim orqali Xitoyning 100 yil burun g'arbdagi bir qism davlatlar tarafidan besib olinganligi bilan hozir cho'ng bir ajdahoga aylanib, butun dunyoga xiris qilayotganligi selishtirilib tushuntirildi. Doktor Erkin Akram Xitoyning taraqqiyot jarayonini tanishtirib, Xitoyning 1949-yildan buyon taraqqiyot ahvoli, ishlab chiqarish, sanoat mahsulotlarining ishish miqdori va dunyodagi o'rnining o'zgarishi, erishgan natijalarni va Xitoydagi taraqqiyot tangpungsizligi amaliy misollar va selishtirma rasmlar bilan tushuntirib o'tdi. Ondan kuchayotgan Xitoy nima qila oladi degan temani ko'rib mulohaza olib berildi. Doktor Erkin Akram Xitoy bilan Amerikaning nupus, yillik ishlab chiqarish umum qimmati, ma'rif, harbiy kuch tantarbiya, diplomatik munosabat o'rnatgan davlat va rayonlar qatorliq ko'rsatkichlarni grafik shakl orqali selishtirib tahlil qildi va Xitoyning ba'zi sohalarda Amerikadan eshib ketganligi, ba'zilarida tanglashishga qarab ketayotganligini tushuntirdi. Doktor Erkin Akram yana Xitoyning Amerika bilan raqobatlashish uchun Amerikaga nima qilgan bo'lsa, shuning qarshi holda banka, tashkilot, savdo rayoni, iqtisodiy sistema qatorliqlarni qurayotganliklarini tunishtirib o'tdi. Buningga Xitoyning NATOga qarshi Shanxay hamkorlik tashkilotining qurganligi, Osiyo taraqqiyot bankasiga qarshi Osiyo ul muassasa mablag' bankasini qurganligi qatorliq amaliy misollarni keltirdi. Doktor Erkin Akram Xitoyning Amerikani sirtda qoldirib, Yevropa va Xitoy bozorini tutashtirish maqsad qilingan quruqliq va dengizdagi Ipak yo'li strategiyasini tahlil qilib o'tdi. U yana mayli quruqliq yoki dengizdagi Ipak yo'li bo'lsin, hammasida Sharqiy Turkistonning strategik o'rnining intayin muhim ekanligini xarita orqali sharhlab berdi va Xitoyning Sharqiy Turkiston masalasida xato metod qo'llanib kelayotganligini eskartdi. Xitoyning dengiz Ipak yo'lining mayli Birma orqali bo'lsin yoki Pokiston orqali bo'lsin, xatarning cho'ng ekanligini izohladi. Doktor Erkin Akram oxirida Xitoyning ojizliklarini 4 nuqtaga yig'inchoqlab mundoq dedi. Xitoyga qarshi turishda Sharqiy Turkiston va Uyg'urlarning rolining intayin muhim ekanligini, Uyg'urlarning xalqaro sahnada siyosiy kurashga qatnashish uchun chuqur xalqaroliq siyosiy ongga ega bo'lishi kerakligini ta'kidladi. Amerika'nın strateji mütehassislerinin deydiğim bir kipi var. Dünyada kılamaydıgan iş yok. Ama oylap yetmegen iş var. Şuna çıkıp bizden ki strateji tədqiqat merkezi A deyil. Hem işini hem de Allah yüzü ayarlaydı hem de şununla biz evvel Allah deyip koyup onun ilgili bu dünyada yapamayacak iş yok deyip kılamaydıgan iş yok. Ama oylap yetermegen iş var. O zaman Allah'ın belgen akılını işlersek bu neslinin kızıl olduğu dep oylaydı. Tabi bu öyle bir adam iki adamdan kendimiz emez. Hazır Xitayga narazı bolan yalnızlar bir Uygur ya da bir Tibet emez. Nurgun devletler bunundan ensire aldılar. Ertesi gün bu devletler hemisi Tibetlerini, Uygurlarını izlep kildiriz. Sharq Turkistonlik bolalar qarindoshlik yurishiga qatnashdi. 9 may kuni Sharq Turkistonlik o'smirlar Istanbulda o'rinlashtirilgan ikkinchi qatimli qarindoshlik yurishiga 61 davlatdan tarkib topgan yurish guruhining oldida yo'l boshlab mangdi. İHH İnsan Hakları Vakfı'nın Yaşlar Teşkilat Grubu tarafından o'rinlashtirilgan qarindoshlik yurishi tunji qatim o'tgan yili 1 may oyida elib berilgan edi. Bu yurishga Sharqiy Turkiston Ma'rif hamkorlik jamiyati qarmog'idagi kurs o'quvchilari qatnashgan bo'lib, 60 dan ortiq davlatning bayroqlari bilan yurgan uzun sapning eng oldida Sharqiy Turkiston bayrog'i bilan yo'l boshlab mangan edi. İstanbulning eng cho'ng masjidlaridan biri bo'lgan Fatih Jamiining keng o'ylisiga yig'ilib yurishni boshlagan guruhlar 61 davlatdan kelgan turli millat va irqdan bo'lgan o'quvchilarning o'z davlatlarining bayroqlarini ko'tarib menishi bilan toki Idirni shahidlik mazarliq maydonigacha yurib
yo'lning ikki tarafidagi sanoqsiz insonlarning diqqatini alohida tortdi. Bu gruppalarning islom ummati hamkorligi, musulmonlarning qarindoshligi Iroq, Suriya, Sharqiy Turkiston, Araqon qatorliq davlatlardagi mazlum musulmon xalqning nijotligi uchun chaqiriq qilib tovlagan shiorlari yo'l bo'yi yangrab, nurg'un kishilarning ular bilan birga to'lab menish holatini shakllantirdi. Idirni qapi shahidlik maydoniga yig'ilgan gruppa bu yerda axborot e'lon qilish nutqi so'zildi. Oxirida ummatning yarisi eng ig'ir va qo'rqinchli inson haqlari tajovuzlariga duchor bo'layotgan Sharqiy Turkiston haqida to'xtalib, Sharqiy Turkiston da'vosi uchun duo qilib qo'yishla emas, balki bu da'voda cho'qim izchil va kuchli bo'lishning har bir musulmonning burchi ekanligini ta'kidladi. Anlayacaksın. Sen bizleri affeyle ya Rabbi. Ve son olarak bizleri Şeyh Ahmet Yasin'in şikayetini üstüne alarak Mavi Marmara'yla yola çıkan, yanı başımızda yatan şehitlerimizin yolunda, Furkan kardeşimizin yolunda şehadet şerbeyi içmeyi sen bizlere nasip eyle ya Rabbi. İmam Hatip Mektebi'de unutilgan vatan Sharqiy Turkiston haqida leksiya berildi. 8 may kuni tushdan keyin Istanbul shahrining Zaytinburnu rayonlik İmam Hatip Tuluq o'tir maktabida Sharqiy Turkistonning islom jug'rofiyasidagi o'rni to'g'riliq leksiya so'zlandi. İHH İnsan Hakları Vakfı bilen Türkiye'deki İmam Hatip Mektepler'deki xalsana xizmat gruplarının birlikte o'rinlashtirishi bilan İstanbul'dan başlap Türkiye'nin har qaysi joylarida dunyoda zulm uchrayotgan mazlum xalq va rayonlarning amaliy ahvollari haqida leksiya so'zlash va tuntirish programmasi olib berilayotgan bo'lib, Zaytinburnu İmam Hatip Tuluq o'tir maktabi bu qatimqi leksiyasi Sharqiy Turkiston uchun o'rinlashtirildi. Bu qatimqi leksiyaning temasi Sharqiy Turkistonning islom dunyosidagi o'rni degan temada bo'lib, Sharqiy Turkiston Ma'arif hamkorlik jamiyati ayollar bo'limining mas'uli Munavvar O'z Uyg'ur xonim Sharqiy Turkiston haqida leksiya berdi. Leksiyaga 6, 7, 8, 9, 11 sinf qiz o'quvchilaridan 1100 nafar qiz o'quvchi qatnashdi. Har qatimliq leksiya yig'ini 2 bo'limga ayrilgan bo'lib, har qatimliq leksiyaning oldida Sharqiy Turkistonning tarixi va tarixdagi mashhur shaxslarni tunishtirgan qisqacha bir film ko'rsatilgandan keyin sahnaga chiqqan Munavvar O'z Uyg'ur xonim o'quvchilarga xos xitob tili bilan Sharqiy Turkistonning yaqinqi tarixi bo'libmi, hozirgi mezgildagi Sharqiy Turkistondagi zulm haqida to'xtaldi. Shunaqla Sharqiy Turkistonning islom dunyosidagi roli, o'rni, hozirgi ahvolda dunyo musulmonlarining butun islom olimi shunaqla Sharqiy Turkiston haqidagi tushunish va da'voga ega chiqish kerakligi, buning faqatla bir Sharqiy Turkiston da'vosi va yoki turk dunyosi musulmonlarining da'vosi bo'lmasdan, butun ummatning o'rtaq da'vosi o'rniga ko'tarilish kerakligini alohida ta'kidladi. Yig'in zalining oldida ko'rgazma ochilgan bo'lib, ko'rgazmaga qo'yilgan Uyg'urlarning madaniyati va kundalik hayotga aloqador turmush buyumlari ziyoratchilarning alohida diqqatini tortdi. Andijon voqeasining 10-yili munosabati bilan tinchlik bayonoti e'lon qilindi. 2015 yil 13 may chorshanba kuni Istanbulda Andijon voqeasining 10-yili munosabati bilan muxbirlarni kutib olish yig'ini o'tkazildi. Mazlumlar jamiyatining Istanbul sho'basida o'tkazilgan bu yig'inda ommaviy tashkilotlar mas'ullari birdak muxbirlarni kutib olish yig'inida kishilik huquq va mazlumlar uchun hamkorlik jamiyati, xalqaro turkistonliklar hamkorlik jamiyati, Sharqiy Turkiston Ma'arif va hamkorlik jamiyati qatorliq ommaviy tashkilotlarning rahbarlari xalqaro jamoatni va Turkiya hukumatini O'zbekiston xalqi bilan hamkorlashishga chaqiriq qildi. 2005 yili O'zbekistonning Andijon shahrida yuz bergan va ko'p sonli kishi hayotidan ayrilgan voqeaning 10-yili munosabati bilan uyushtirilgan muxbirlarning kutilish yig'inida 3 jamiyatning o'rtaq imzo qilgan tinchlik bayonoti Turkiston dar jamiyati raisi Borxon Qovunchi tomonidan o'qib o'tildi. Bayonotda Andijon qatlamining javobgari Islom Karimov hokimiyatining bu cho'ng qirg'inchilikqa sukut qilgan dunyo jamoatini va kishilik huquq tashkilotlarini tanqid qildi. Borxon Qovunchi so'zda Andijon voqeasining imonga boradigan yo'l degan nomdagi kitobning avtori Akram Yo'ldoshev qatorliq 23 nafar kishining sudga tortilishi bilan boshlanganligini bildirdi. Borxon Qovunchi sudga tortilganlarni qo'llash yig'ilgan va Karimov hokimiyatiga qarshi namoyish qilgan namoyishchilar dastlabda zo'rlik bilan tarqitilishga uringanligi, keyin qurolli kuchlar tomonidan o'q yomg'irga tutilganligi bildirildi. Ve sud mahkamasi oldida 20 kishining o'lganligini, keyin bu voqea O'zbekistonning boshqa rayonlariga kengayib, necha ming kishi ko'chaga chiqib namoyish qilganligini bildirdi. Borxon Qovunchi so'zida yana Andijon voqeasida rasmiy raqamlarga ko'ra 189 kishi,
muxoliflarning manbalariga qaraganda 3000 kishining hayotidan ayrilganligini o'tirg'a qo'ydi. U mushunchalar cho'ng qatlam yuz bergan bo'lsa-mu, Islom Karimov hokimiyatiga qarshi hech qanday bir jazo yurgizilmaganligini bildirdi va butun xalqaro tashkilotlarni, xususan Turkiya xalqini va rahbarlarini O'zbekiston xalqi bilan hamkorlashishga chaqiriq qilamiz dedi. Yig'inda yana Sharqiy Turkiston Ma'arif hamkorlik jamiyatining raisi Hidoyatullo O'g'izxon so'z qildi. Hidoyatullo O'g'izxon so'zida 10 yil ilgari Andijonda olib berilgan qirg'inchilikni xotirlaganimizda tunji esimizga kelgani Sharqiy Turkistonda davom qilayotgan qirg'inchiliklar bo'ldi dedi. Turkiston darning bosh kotibi Andijon yuz bergan bu qatlamning Turkiyaga va islom dunyosiga bo'lgan ta'siri, O'zbekiston bilan Sharqiy Turkistonning munosabati va Shanxay hamkorlik tashkilotining qanday qurilganligi to'g'risida to'xtaldi. Biz bu yig'in to'g'risida texnik ko'p ma'lumotga erishish uchun yig'in qatnashgan Sharqiy Turkiston Ma'arif hamkorlik jamiyatining bosh kotibi Abdulahad Abdurahmon apandi bilan suhbat olib bordik. Abdulahad Abdurahmon apandi bu yig'in to'g'risida to'xtalib mundoq dedi. Bugun 2005-yili O'zbekistonning Andijon shahrida yuz bergan Islom Karimov tomonidan qatl qilingan 3 mingdan ortiq insonning o'lgan bir voqeani xotirlash yig'ini o'tkazildi. Bu yig'in basın açıklaması yig'inni Türkistanlar der, mazlum der birlikte açkan bo'ldi. Yig'in Mazlumlar İstanbul Şube Reyesininki geçiliş ve bu yig'inga qatnashuvchilarning tunutish bilan başlandı. Kelganlar tutgandan keyin oldidan Hidoyat Lajimga so'z berildi. Hidoyat Lajim O'zbekistondagi bu zulmninki davom qilishiga rozi bo'lmaydiganligini, hozirgi butun dunyoda Müslümanların izleyatkanlıkını, zulüm çekiyatkanlıkını, bu zulümlarınki buluşunun asası sebebi Müslümanlarınki şuursuz, malumatsız kapıganlıkı, hareket bulmağanlıkı Müslümanlar tarafından. Buna karşı faaliyetlerin bulmağanlıkı tüpeyledilmişinde zalimler hadinde yaşayatkanlıkı, bütün İslam dünyasında Müslümanlar zulüm asıda katil kılayatkanlıkı, bunun en çoğun misali Sharqiy Turkistonda bo'layotganligi, Sharqiy Turkistonniki bo'libmi o'tgan yili Ramazon oyida 3 mingdan ortiq kishining o'ldirilganligi, bundan dunyoninki xabar bo'lmaganligi, xabar bo'lgan bo'lsa-mu musulmonlar tomonidan bunga qarshi bir faoliyat olib berilmaganligi, tüpeyletin boşunda zulümlarni bo'layotganligi, bu zulümlarninki oxirlashi uchun Müslümanlarning taxambak şuurlu bo'lishi, bunun qarshi tepki berishi lozim ekanligi to'g'risida asosan shu to'g'rida so'z qildi. Undan keyin Turkistonda bosh kotibi Namoz Nur Mo'min so'z berildi. Namoz Nur Mo'min şu Andijon qatlamida bo'lgan voqealikniki Turkiyaga bo'lgan ta'siri, islom dunyosiga bo'lgan ta'siri, Türk dunyosiga bo'lib Sharqiy Turkiston bilan O'zbekiston orasidagi munosabatda Shanxay ishbirliginiki qanday qurilganligi shular haqida to'xtaldi. Undan keyin Burhan Qovunjiga Turkistonda genel başkanı, reisi Burhan Qovunjiga so'z berildi. O Burhan Qovunji Andijonda qanday voqea yuz berganligi, qanday qatlam qilinganligi, shuninki voqealigini so'zlab o'tdi. Uyg'urlarning nahaq qo'lga elinish hikoyasi nomli hujjatli film Istanbulda ko'rurmanlar bilan yuz ko'rishdi. Kanadalik mashhur rejissor Patricio Henriquez tarafidan ishlangan Uyg'urlarning nahaq qo'lga elinish hikoyasi nomli hujjatli film İstanbul Qarako'ydagi san'at muzey kinoxonasida qo'yildi. Bu filmni taqozolik bilan kutayotgan nurg'un Uyg'urlar va turklar qiziqish va hayajon ichida ko'rdi. Film oxirlashgandan keyin ko'rurmanlar rejissor Patricio Henriquez va filmning ayol qahramoni Uyg'ur ziyoli Rushan Abbosxoni bilan ko'rishish fursatiga erishdi. Rejissor Patricio Henriquez sahnaga chiqdi va bu film to'g'risida ko'rurmanlarning so'rgan savollariga javob berdi.
Bu hujjatli filmda Xitoy besimidan qochib Pokistonga kelib qolgan va u yerda Pokiston amaldorlari tomonidan tutqun qilinib, terrorchi degan qalpoq bilan Amerikaga setib o'tilgan 22 nafar begunoh Uyg'urning beshidan o'tgan echinchlik sarguzashtlari, Guantanamodagi necha yillik turma hayoti va keyin begunoh ekanligi isbotlanib, turmadan qo'yib berilganligi shundaqla erkin dunyoga chiqqanligi ssenariy qilingan bo'lib, rejissor bu film orqali Uyg'urlarning qandaq besim va echinchlik ahvollariga duch kelayotganligini, jumladan xalqaro siyosat va iqtisodiy manfaatlar uchun go'yo shaxmat taxtidagi urug'chilardek rahimsizlarcha u yoqdan bu yoqqa so'rilib, suiiste'mol qilingan Uyg'ur mahbuslarni qadam-qadam gunohsiz ekanligini dalil paketi bilan yoritib berishga tirishgan. Bu film İstanbulda o'tkazilgan 7-navbatlik xalqaro TRT hujjatli film mukofot festivali doirasida eshitilish filmi bo'lib qo'yilgandimi, zaldagi hammalarni qattiq ta'sirlantirgan. Hatto film tugmay turib bir qancha qatam zalda olqishlar yangragan va nurg'un kishilar ko'z yoshlarini tutolmay qolgan. E'linishicha, hujjatli film musobaqa festivali xalqarалық va davlatlik deb ikki qismga ayrilgan bo'lib, 42 davlatdan 348 hujjatli film qatnashgan. Bularning ichidan yerlik o'quvchilar tomonidan ishlangan 10 film, davlatlik alayda kategoriya bo'yicha 9 film, xalqaro daraja bo'yicha 14 film eng oxirgi hal qilg'uch musobaqaga tanlangan. Uyg'urlarning naq qo'lga ilinish hikoyasi nomidagi film festivalining ishlish marosimida birinchi bo'lib tanlab qo'yildi. Uyg'urlarning naq qo'lga ilinish hikoyasi nomidagi bu hujjatli filmni ishlash jarayonida alayda hamkorlashib ko'p ajr singdirgan va filmda rol olgan Uyg'ur qizi Roshan Abbas xonim filmni ishlagan rejissor Patriko Henrigoyes tomonidan u bo'lmagan bo'lsa, bu hujjatli filmmi bo'lmagan bo'ladi deb ta'riflangan. Bu filmni ko'rgan va chet ellarda muhojiratda yashayotgan Uyg'urlar rejissor Patriko Henrigoyes apandiga rahmatini bildirdi va uni Uyg'urlarning do'sti deb e'lon qildi. Xi Jinpingning Qozog'iston ziyorati nimalardan derak beradi? Xi Jinping 2 yilga yetmagan vaqtda Qozog'istonni 2 qatim ziyorat qilgan. Xi Jinpingning Qozog'istonni 2015-yildagi Yevrosiyo ziyoratining tunji bekiti qilib tanlashi ajablanarli emas. Qozog'iston prezidenti Nazarboyev Xitoyni ziyorat qilish qatim soni eng ko'p bo'lgan O'rta Osiyo davlat rahbari. Xi Jinping bo'lsa Nazarboyev prezidentlik saylamida g'alaba qilgandan buyon Qozog'istonni ziyorat qilgan tunji davlat rahbari. Shunaqla 2 yilga yetmagan vaqt ichida Qozog'istonni 2 qatim ziyorat qildi. Xitoy raisi Xi Jinping 2013-yil 9-oyda Qozog'istonni ziyorat qilayotgan mezgilda tunji qatim Ipak yo'li iqtisodiy balvoq tashabbusini o'tirg'a qo'ygan. Qozog'istonning Xitoyning bu planida strategik o'rni intayin muhim. Chunki Yevrosiyo cho'ng ko'rigida nom olgan temir yo'l Qozog'istondan o'tadi. Ham Qozog'iston Xitoyning yangi planidagi quruqliq Ipak yo'lining o'tkiliga joylashgan. Bu qitimqi ziyorat jarayonida Xi Jinping ikki taraf va ko'p taraf hamkorlik qatorliq kun tartiblarda suhbat olib borgan bo'lib, uning natijada rayon xavfsizligi masalasi muhim o'rin tutadi. BDT Shanxay hamkorlik tashkiloti Yevrosiyo iqtisodiy gavdasi qatorliq xalqaro tashkilotlarda hamkorlikni kuchaytirish qatorliq masalalarmi kun tartibga kirgizilgan. Undan boshqa savdo, iqtisod, mablag' solish, pul muomala va madaniyat qatorliq sohalardagi munosabatni taraqqiy qildirish to'g'risida suhbat olib borgan. Xitoyning Qozog'iston bilan bo'lgan munosabatga bu qadar ahamiyat berishi tasodifiylik emas. Xitoy Ipak yo'li strategiyasining quruqliq qismi Qozog'istondan o'tadi hamda Qozog'iston Xitoyning muhim energiya manbasi. Shundoqla eng muhimi, bu planning tuguni bo'lgan Sharqiy Turkistonning muqimligini saqlashda Qozog'istonning roli alohida ahamiyatga ega. Doktor Erkin Akram bu vaqtda mundaq fikr bayon qildi. Xitoyning yangidan yo'l qo'yayotgan Ipak yo'li strategiyasi quruqliq va dengiz Ipak yo'lidan iborat ikki tarafni o'z ichiga olgan bo'lib, bu ikkala liniya Sharqiy Turkistondan o'tadi. Dengiz Ipak yo'lining yana bir liniyasi Xitoyning janubidan o'tib Birma orqali dengizga tutashtirilgan bo'lib, bu rayonda Hindiston kuchayotgan bo'lg'achqa hamda Birmada g'arbning ta'siri davomli eshiyotgachqa Birmadan o'tadigan Ipak yo'li ishonchsiz, Malakka bo'g'zidan o'tadigan liniya texnik xatarlik. Shuning uchun Xitoyning bu strategiyasida Sharqiy Turkiston hal qilg'uch muhim o'rinda turadi. Xitoy bilan Rossiya O'rta dengizda harbiy manevr elib bormoqda. Xitoy va Rossiya dengiz armiyalarining dengizdagi birlashma 2015 bir nomli harbiy manevri 5-oyning 11-kuni O'rta dengizda boshlandi. 10 kun davom qildigan bu harbiy manevrning ko'lami cho'ng bo'lsa-mo, lekin ikkala taraf asosliq jang paraxodlarini chiqardi. Bu Xitoy va Rossiya dengiz armiyalarining 2012-yildan buyon 4-qatim dengizda birlashma manevr o'tkazishi hisoblanadi ekan.
Bu qatımqı manvarning temisi Yiroq dengizdagi yurish bexatarlikni qo'g'dash bo'lib, 10 kun davomlashadigan bu harbiy manvar havoda mudofaalash, paraxutda mudofaalash, suv osti paraxutda mudofaalash, dengizda qo'g'dash va ta'minlash manvari qatorliq turlarni o'z ichiga oldi ekan. Xitoy bu harbiy manvarga Odin bo'g'izi va Somali dengiz rayonida qo'g'dash vazifasini ijro qilgan 3 harbiy paraxutni qatnashtirgan bo'lib, buning ikkisi Shimoliy dengiz flotiga tava harbiy paraxut hisoblanadi ekan. Rossiya O'rta dengiz flotiga tava 6 harbiy paraxutni qatnashtirgan. Ta'lilchilarning qarashicha bu Xitoy dengiz armiyasining o'z zamindan eng yiroq o'rinda ilib borgan bir qatamliq manevri bo'lib, Rossiya va Xitoy harbiy munosabatining kuchayotganligini, shuning bilan bir vaqtda Xitoy dengiz armiyasining harakat doirasining kengayotganligini ko'rsatib berdi ekan. Xitoy harbiy mutaxassislari bu qatamqi manevrining maqsadi Amerika va dunyoga O'rta dengizning hamma davlat o'rtaq ishlatadigan dengiz yo'l ekanligini eskartish va strategik manfaatimizga chetiladigan barliq rayonlarda kuchimizni ko'rsatib qo'yish degan. Xitoyning bundaq yiroq o'rinda uzun suzilgan harbiy manevr olib berishi xalqaro jamiyatning diqqatini tortdi. Bu Rossiya bilan Xitoy dengiz armiyalari hamkorlikning Osiyo Tinch okean rayonidan Yevropa, Osiyo va Afrikani tutashtiradigan O'rta dengizga yo'zlanishni ko'rsatdi. Rossiya bilan G'arbning munosabati o'tgan yildan boshlab izchil jiddiy holatni saqlab kelmoqda. Mutaxassislar Xitoyning Osiyo Tinch okean rayonida kengaychilik qilish bilan bir vaqtda O'rta dengizda harbiy manevr o'tkazishni bir tarafdan o'z kuchini ko'z-ko'z qilish bo'lsa, yana bir tarafdan o'zining yangi Ipak yo'li strategiyasi uchun dengizda ta'sir kuchini oshirish deb qaramoqda. Yaponiya bilan Filippin Xitoyga qarshi harbiy manevr o'tkazdi. Yaponiya bilan Filippin seshanba kuni Xitoy Janubiy dengizida birlashma harbiy manevr o'tkazdi. Fransiya axborot agentligi mundaq deb ko'rsatdi. Xitoyning Janubiy dengizdagi kengaychiligiga qarata 2 dunyo urushi mezgilidagi dushman ikki davlat Yaponiya bilan Filippin bugun hamkorlashib dengizda harbiy manevr o'tkazdi. Bu harbiy manevr Xitoy kontrol qilayotgan, ammo Filippinmi eglik huquq borligini da'vo qilayotgan Huayang orlig'i 300 kilometr keladigan joyda o'tkazilgan. Filippin dengiz armiya qo'mondoni bu harbiy manevrning Xitoyning Janubiy dengizda elib berayotgan qurilish faoliyatlari bilan munosabatsiz ekanligini bildirgan bo'lsa-mu, xavfsizlik mutaxassislari Yaponiya bilan Filippinning eglik huquq talash tortishga to'lgan Janubiy dengizda manevr elib berishi Xitoyga berilgan ochiq signal ekanligini ilgari surmoqda. Mutaxassislar Xitoyga qilingan bu signal bo'lsa, Xitoyning Tinch okeandagi qo'shni davlatlari Xitoyning bu rayondagi kengaymichiligiga qarshi turish uchun birlashganligi dedi. Xitoyning yaqinqi yillardan buyon Sharqiy dengiz va Janubiy dengizda olib berayotgan Senkaku orli masalasidagi ifodasi nurg'un davlatlarning andisini keltirib chiqardi. Xitoy Janubiy dengizining butkul rayonlarga eglik huquq borligini da'vo qilib keldi. Lekin Filippin, Vyetnam, Malayziya va Bruney qatorliq davlatlarning hammasi Janubiy dengizining ma'lum rayonlarida eglik huquq borligini bildirmoqda. Garchi Yaponiyaning bu rayonda eglik huquq talabi bo'lmasa-mu, lekin u Xitoyning bu rayonda Yaponiyaning dengizdagi muhim savdo yo'lini kontrol qilib olishdan andisha qiladi. Amerika harbiy taraf amaldorlari yaqinda Xitoyning bu rayondagi orol qurish faoliyatlariga qarshilik bildirib, Xitoyning bu qilmishlari Janubiy dengizdagi eglik huquq talash tortishini diplomatiya yo'li orqali hal qilish ehtimoliga buzg'unchilik qildi degan. Hurmatli televizor ko'ruvchilar, shunday qilib bu haftalik istiqlol xabarlari programmamiz shu yerda oxirlashdi. Kelar qatimqi programmada ko'rishguncha sizlarni Janobiy Allohga topshiramiz. Assalomu alaykum va rahmatulloh.